tas telefon qilyapti. Kim ekan bu deb shuna ko'tarib. Alo desam, "Ha? Qo'lingiz qichyaptimi?" Tushunmadim desam, "Nimani tushunmaysiz? Nimani tushunmaysiz? Nimaga urdingiz qizimi? Nimaga urdingiz qizimi?" Ha, endi tushundim. Kimdir erim urdi deb onasiga telefon qilgan. U kuyovimga qilyapman deb menga qilyapti. Men endi hali xotinga, "Voy, opa, men sizni kuyovingiz emasman" deyishga gapirtirmayapti meni. Nimaga urasiz qizimi? Ha? Qo'lingiz sinsin, bo'ptimi? Nimaga urasiz? Nimaga urasiz? Ha? Nimaga urasiz? O'tgan safar ham urdingiz demadim. Nimaga urasiz meni qizimi? Tor qonimga siqqan keng xolimga ham siqadi, bo'ptimi? Siz o'zingizcha o'ylamang, kuyovim, kuyovim, siz nechun biz tomonga chiqasiz? Teshik uzuk ko'chada qolmabdi, ko'chada qolsa kimlar olmabdi? Nimaga urasiz? Nimaga urasan? İplas qo'lingsin sen! Akashay bo'lib xastaga suyanib qolsang rozi emasman! Hey desam tushunmaydi-da, lug'at bo'yicha qarg'ayapti meni. Men to ortiqcha so'kish eshitib olmaydi, tars etib qo'yib qo'ydim. Qaytib telefon qiluvdi, ko'tarmadim. SMS keldi, tut-tut deb. SMS'ni otsam, ko'tar deb yozib qo'yibdi. SMS'ni ham baqiryapti-da menga. Astag'firulloh dedim. Yo'q joydan so'kish eshitib olyapman-da. Xola o'qiganmikin deyman shu qarg'agani bor. Pastdan keyin boshqa nomer telefon qildi. "Obbo, bunisi kim ekan endi?" dedim-da. Shuna ko'tarib, "Alo" desam, "Nimaga qo'yib qo'yasiz?" "Ha? Nimaga qo'yib qo'yasiz? Ha? Buni hech kim yo'q deb o'yladingizmi? Buni uchta akasi bor. Aytsam bor-ku, akalari bor, bitta-bitta chochingiz uyladi. Bo'ptimi? Nimaga ketdi yana qarg'a?" "Hey" desam quloq solmaydi-da. Tars etib qo'yib qo'ydim-da. Shunaqa alam qilyapti. O'zim xotinimni urgan bo'lsam ham mayli-da. Endi o'zingdan ko'r dedim. Kuyovingiz bo'lsa ham bo'lib qo'ya qolaylik dedim. Birinchi qilgan nomeriga qaytarib qildim. "Alo" dedi. "Siz nima bizni oilamizga aralashyapsiz" dedim. "Ha? Nima aralashyapsiz? Nima bo'lib tursam" dedim. "O'zimni xotinim, xohlasam uraman, xohlasam so'kaman. Siz mabshay oilamizga aralashmang, bo'ptimi? Siz bizni oilamizni buzmoqchimisiz? Uraman-da xotinim bo'lgandan keyin. Ovqat qilish bilmaydi, ovqatni bemaza qiladi." Desam, "Hey, hey" dedi. "Eshiting endi" dedim, hayillamasdan dedim. "Nimaga ovqat qilish bilmaysan?" desam, "Onam o'rgatmagan deb aytdi" dedim. "Keyin gap qaytaradi, gap qaytarganda kalta yedi" dedim. "Nimaga gap qaytarasan?" desam, "Onam ham dadam ham gap qaytarardi" dedi dedim. "O'zingiz tarbiyalashingiz kerak edi, qush yosta ko'rgani qiladi, bo'ptimi? Siz menga unaqa..." Ketdim mana. Boyagi ayol tushundi. "Uzr bolam" dedi. Dedi, hayriyat, tushundi. Tushunadigan ayol ekan dedim. Yana uyalmasdan uzr so'rashingizni qarang, oyi. Desam, "Yo, uzr bolam, men sizga adashib telefon qilibman. Kuyovim keldi, yonimda o'tiribdi" deydi.